rahmatli singlimdan birgina sen bilan kalima yodgorlik bo'lib qolgan bo'lsanglar, sizlarni ko'rsam singlimni ko'rganday bo'laman. Ey Xudo, qani endi yonimda bo'lsa. Endi o'lim haq ekanda xola. Nasib qilsa jannatlarda sizni kutib turadilar. Inshaalloh. Aytganingiz bolam. Bolam. Men senga bir maslahatli gapni aytgani keldim. Nima ekan xolajon? Oldinlari odamlar farzand ko'rishmasa boshqa joyga ko'chishgan. Bu bekorga bo'lmagan bolam. Shunga sen ham kelin bilan boshqa joyga ko'chasizlarmi degandim. Endi yaxshi niyatda bolam. Bolam, agar bu uyni sotsang, sotarsan. Sotmasang, boshqa biror bir uy sotib olib yashab ko'ringlar. Mani ko'rasan bolajonim, mana shu ishni albatta natijasi chiqadi.